Assalomu alaykum do'stlar, mana Shahriston shahriga kirib keldim. Mohiyai Shahriston. Qaranglar, lekin haqiqatdan shu O'ratepa Shahriston tomonlar nihoyatda suvga boy bo'lganligi uchun kom ko'k. Lekin Xo'jand tomonlar qaqshayotibdi. Nima debdi? Restoration. Vali men kelgan joyim Restoration. Restoration. O'shaligi O'ratepa. O'ratepalarda ham nima yaxshi. Suv yaxshi, uchinchi aytdi zo'r nimalar bo'lar ekan. Mana keldim, xudo xolasa Shahristonga kirib kelyapman. Ha, aytdi. Begovatda bitta aytadi, borolmaysan, u bu xuddi kelib yurgandek. Hech bir unaqa joy emas ekan. Perevol deydi, perevol shu bitta bo'ladi-ku, faqat osmonga qarab chiqib ketavermaydi-ku. Mana ish qilib Shahriston unaqangi tog'li joy emas ekan. Adirlik, tekislik mana. Mana qaranglar, tekislikdan iborat. Shuning uchun u hech bir nima emas. Mana buni adirliklar bor ekan. Shu sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, keyingi videorolikda ko'rishguncha.